10 iyuldan 1 avgustga qadar O'zbekiston bo'ylab kuchaytirilgan karantin tartibi qaytadan o'rnatilmoqda. Mamlakatning barcha hududlari esa qizil hududga aylantirildi. Respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra, ushbu 20 kunlik muddat davomida mamlakat miqyosida mashinalar harakati cheklanadi. Hududlar o'rtasida avtotransport qatnovi taqiqlanadi. Bunda faqat maxsus stikerga ega avtomashinalar harakatlanishiga ruxsat beriladi. Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi Shohrux G'iyosov avtomashinalar harakatlanishiga oid aniq tartib qoidalar to'g'risida 9 iyul kuni xabar berilishini aytgan. Shuningdek, 20 kun davomida hech qanday to'y va boshqa oilaviy marosimlarni o'tkazishga yo'l qo'yilmasligi ham ma'lum qilingan. Tomosha, madaniy ko'ngilochar va boshqa ommaviy tadbirlarni o'tkazishga ham taqiq qo'yilmoqda. 65 yoshdan oshgan insonlarning jamoat joylarida, aholining esa ko'chalarda va maydonlarda 3 kishidan ortiq bo'lib harakatlanishi cheklanmoqda. Bosh vazir Abdulla Aripov raislik qilgan komissiya majlisi bayonida koronavirus infeksiyasiga chalinish kun sayin o'sib borayotgani, 1 iyuldan 6 iyulga qadar 1859 insonda koronavirus aniqlangani, o'lim darajasi keskin oshgani karantin cheklovlarini qaytadan kuchaytirishni taqozo etayotganligi ta'kidlangan. Qarorda shuningdek kafe, restoran, oshxona, choyxonalar, parklar va istirohat bog'laridagi attraksionlar, buyum bozorlar va buyumlar savdosi bilan shug'ullanuvchi yirik do'konlar, sport zallari, fitnes klub, trenajyor va basseynlar, bolalar bog'chalari, o'quv kurslari va har qanday to'garaklar, sanatoriylar, pansionatlar, bolalar oromgohlari, mehmon uylari, plyajlar va boshqa dam olish maskanlarining faoliyati vaqtincha to'xtatilishi ham tilga olingan. Bundan tashqari, xalqaro aviaqatnovlar xorijiy davlatlardagi epidemiologik vaziyatni tahlil qilgan holda 2 baravarga qisqartirilmoqda. So'nggi kunlarda mamlakatda koronavirus yuqtirib olganlar soni keskin oshib borayotgan. Kasallanish holatlari bo'yicha deyarli har kuni yangi rekord kuzatilayotgan edi. Buning ortidan karantin markazlari va shifoxonalar sig'imi bilan jiddiy muammolar paydo bo'lgan. Rasmiylar bunday jiddiy holat yuzaga kelishini fuqarolarning karantin talablari va tibbiy xavfsizlik qoidalariga rioya qilmayotgani bilan izohlagan. Koronavirusga qarshi kurash shtab a'zosi Habibulla Oqilov 8 iyul kuni bo'lgan brifingda sog'liqni saqlash tizimidagi resurslar bugungi kunga kelib payoniga yetganini ta'kidlab, shifoxonalardagi koyka o'rinlari to'lib ketganini ma'lum qilgan. Chet eldan qaytayotgan vatandoshlarimiz ichida keyin karantinda saqlanayotgan fuqarolarimiz ichida kamroq, shahardagi xalq ichidan kamroq, lekin soni kunma-kun ko'payib ketyapti. Kunma-kun ko'payib ketyapti. Bizni sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi resurslar bugunga kelib poyoniga yetdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Koyka o'rinlarimiz to'lgan, barcha shifokorlar jalb etilgan, barcha shifokorlarni, barcha klinikalarni biz karantinga koronavirusga qarshi kurashga yondashtirganimizdan keyin boshqa ko'plab bizni tabiiyki bor bemorlarimiz boshqa diagnozlar bilan, surunkali diagnozlar bilan bo'lgan bemorlar nechtasi davosiz qolib, nechtasi o'lyotgani, bu to'g'risida statistikamiz hali yo'q, lekin bu haqiqat va bunga ko'z yumishimiz mumkin emas.